Afsuski o'yin to'g'risida fikrlarimni bildiradigan bo'lsam, bundan olgan taassurotlarimiz u qadar ijobiy emas. Sababi bu qadar katta hisobga ketilishini to'g'risi kutmagandik. Qolaversa, bu mening faoliyatimda hozirga qadar bu qadar yirik hisobda hali mag'lubiyatga uchramagan edim. Shu sababli ham o'yindan taassurotlarim anchagina salbiy ekanligini ta'kidlay olaman. Lekin hozirgi ayni paytdagi oldimizda turgan asosiy vazifa bu hayotiy aynan oddiy kundalik hayotimizga qaytish, ya'ni bugungi g'alabani unutishimiz, bugungi afsuski yirik hisobdagi mag'lubiyatni unutishimiz lozim bo'ladi. Aslida biz bunday yirik hisobda mag'lubiyat bo'ladigan jamoa emasmiz. Bugun raqibimiz chindan ham juda ham yaxshi mazmunli o'yin ko'rsatib, bizni mana shunday yirik mag'lubiyatga uchratdi. Lekin biz aslida qanday bo'lsak, o'sha holatimizga qaytishimiz kerak. Ya'ni aslida biz bu qadar yirik hisobda mag'lubiyatga uchrashishga loyiq bo'lgan jamoa emas edik. Murabbiyga savolimda mana nafaqat mutaxassis bo'lishi, yaxshi mutaxassis, qaysi jihati ko'proq taassurot qoldirdi? Bugun raqib jamoa to'pni ushlash borasida anchagina ustunlik qilganini ayta olaman. Aynan ular to'pni o'zlarida juda yaxshi olib yurishdi. Futbolchilar shu sababli ham ko'plab jabhalar, ko'p o'yinda, ko'plab vaziyatlardagi ular istagan barcha ish ularni to'pni juda yaxshi nazorat qilgani orqasidan oxirigacha amalga oshdi, o'xshadi. Ya'ni bugun ular har taraflama ajoyib o'yin ko'rsata olishdi. Hamma jihatdan, hamma jihatdan. Mag'lubiyatni tub sabablarini nima deb beradilar? Birinchi savolim, ikkinchi savolim o'sha Yevropalik mana dog'i ketgan Ispaniya davlat mutaxassisi nasab o'yinini Yevropadagi qaysi klubning o'yinlariga o'xshatyapti? Bugungi uchragan mag'lubiyatning eng asosiy sababi deb man uchrashuvni boshida to'p o'tkazib yuborganimizni ayta olaman. Sababi aynan mana shu golda gol barcha rejalarimizni buzib yubordi. Aslida o'yin oldidan barcha futbolchilarga o'yinning ilk daqiqalaridan raqibni yaxshi jamoaligini bilardik. Shu sababli ham raqibga o'yinning ilk daqiqalaridan o'zini futbolchilarga o'zini to'liq 100% ko'rsata olish imkoniyatini bermasdik. Ya'ni ularni yopib qo'yish kerakligini ta'kidlagandik. Lekin nasab bugun ham bugungi o'yinda ham ko'rsata oldi. Biz buni oldindan ham bilardik. Juda ham shakllangan jamoa ekanligini yana bir bor namoyish etib, o'yinning ilk daqiqalaridanoq o'zlarini barcha ijobiy jihatlarini ko'rsata olishdi va bizni tezkor gol o'tkazib yuborishga majburlay olishdi. Buni natijasida esa o'yin tizginini biz qo'ldan chiqarib yubordik deb o'tgan bo'lardim. Bugun uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi kimni ko'rsatadi? Shu so'ramoqchiman. Keyin bugun zaxiradan ushlangan o'yinchilar o'yin ajoyib kuchli oldi. Bugun futbolchilar qay darajada faoliyatida xizmatlar qilmoqda? Aynan bitta futbolchini ko'rsatib o'tish, yaqqol ko'rsatish mana anaqamga nima deydi? Xarakterimga mos emas, ya'ni men butun jamoani bo'yicha gapiraman har doim, ya'ni raqib to'g'risida ham, o'zim jamoam to'g'risida ham. Ya'ni bugun uchrashuvda yaxshi o'yinchi deb aynan kimnidir emas, balki butun nasab jamoasini ko'rsatgan bo'lardim. Nasab gap yo'q, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bugun har jihatdan ustunligini namoyish qildi va haqli ravishda g'alaba qozondi. Bitta jihatga yana bir e'tiborni qaratgan bo'lardimki, biz balkim uyda ham o'yin o'tkazgan bo'lganmiz, musobaqa davomida bitta ham uchrashuvda Hindistonda o'ynamadik, uyda uchrashuvlarni o'tkazmadik. Balkim butun musobaqa davomida bitta bo'lsa ham uchrashuvni o'zimizning maydonimizda o'tkazganimizda balkim bu ham jamoamizga sal bo'lsa-da naf bergan bo'larmidi. Lekin butun musobaqa davomida safar o'yinlarini o'tkazib keldik va yakunda mag'lubiyatga uchradik deb aytib o'tdilar. Thank you. It was the last question. We wish you good luck in the next matches. Thank you very much. Thank you.